Qadrli do'stlar, obunachilar barchaga assalomu alaykum barchaga. Do'stlar, bugun mana 8-may sanasida Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Iskandar mahallasida yana bir onaxonni xursandchilik, shukrona kunlariga yetib keldik. Va sizlar jamoamiz bilan birgalikda albatta surpriz komandasi bilan birgalikda onaxonni bugun reaksiyalarini ko'rib o'tamiz. Unday bo'lsa, ketdik onaxonni chaqiramiz davomizga. Tabrik zo'r bo'ladi sizlar. Maksimal layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turamiz, onaxonni reaksiyalarini ko'ramiz. Onaxonimizni, Maysir onamizni chorlab qolamiz, darvozalarimizni keng ochamiz. Onaxon, qanisiz? Keling yonimizga, o'g'illarga assalomu alaykum. Mana shu darvozada sizlar bugun mana shu onaxonimizni shukrli darajada yetib keldik. Maysir onamizni yonimizga chorlaymiz. Qanday onaxonimiz? Parvoda siz misiz? Mana shu singlimizni ham kelajakda izlar baxti xolos ziyoda bo'lsin. Mana bu ota-onasiga, bobo-buvilariga mana shunday davrda quvonchli lahzalarda bir mehr oqibat yashaydigan farzand bo'lsin. Bu singlimizni yaqindagina bugun izlar tavallud e'lonlagan ekan. Qarayverga izlar tasodifda. Ikkala opa-jonlarimizni, ikkala nasibasi onaxonlarimizni bugun tavallud tayyorlar. Bitta yuzlar kasallari sharifiyamiz insonlarimiz uchun. Nechaz Maryam. Avvalambor onaxon assalomu alaykum. Bugun mana shu shukrli darajada oilangizga qadam qo'ydik. Kimni nomidan deb o'ylaysiz? Biz kimni nomidan keldik deb o'ylaysiz? Manisa Rossiyadan. Albatta. Bizni kasallarni chaqiramiz. Azar mana shu damlarda bitta yo'lda his etadi. Bugun ana siz tavallud ayyomini qarshi olyapsizu sizni bugungi kunda sizdan mana shu kunni intizor bo'lib kutgan insonlar bor. Bu sizlar darhaqiqat ona bo'lib ona vazifalar to'g'ri ko'tardi. Bundan sonra bir bo'ladingiz. Biz bugun davramizga Zofta aka qisqami? Zofta aka shu yerda bo'lardi. Ishdan bor bo'ldi. Unda bo'lsa Iskandar akamizni. Ota Bekjon akamizni qo'y bersa, bugun ona juda baxtli ekansiz. Bilasizmi nima kerak? Qizlarda qaynonaga kelinlar mehri bor ekan. Bugun mana shunday kunni ko'rib, keling aka yonlariga to'lib turasiz. Hattoday lamazorda ikkala kimlarda bitta berakamiz, Larisa akamiz. Bugungi kunda o'zlar mana shu lahzalarda juda ham ertalabdan beri bizni imkonimiz sinmaydi uni. Ertalabdan beri hol jonimizga qo'yib berib, bugun o'z vaqtida yetib kelib, mana shu onamizni xursand qilib kelib deydi. Qizdan ham mehr bor albatta. Qizlari bor ekan davramizda. Alvira opa keling yonlariga turasiz siz ham. Alvira opa siz ham yonlariga kelib turasiz. O'tinglar onaxonlar, uyalmay turamiz. Biz endi mana shu dargohga o'g'illaringizni chiroyli dilda aytolmagan gap so'zlari bor ekan, o'sha so'zlarni yetkazamiz. Avvalambor onaxon, xudo xohlasa mana 59 ga kiribsiz-a, bu kamol qo'sh. Nasib bo'lsa, bu yilgi 60 yoshlik to'ylaringizga kelish nasib qilsa, xudo xohlasa, hoji ona, hoji ota o'tsangiz, biz mana shu yozuvlarni hoji onamga deb turib o'zgartirib beraylik, xudo xohlasa. Nasib bo'lsa 100 yoshlik yilingizda kelaylik. Mana shu Zarfa akamni, Iskandar akamni, Otabek akamni o'g'iltirganingiz uchun sizga ming rahmat avvalom bor. Bitta chiroyli musiqa bo'lsa, mana shu onajonimizga farzandlar aytdilar, chiroyli bir she'r o'qib bersalar deydi. Buning ko'rinib ko'zing kulsa, o'g'il yoshlar birga bo'lsa, Farhan baxtli odam yo'qdir, ota-onang hayot bo'lsa. Baxting shudir, omadingdir, boyligingdir, davlatingdir, sening devu savlatingdir, ota-onang hayot bo'lsa. Arvoni darmoning bo'lmas, yuragingda kaming bo'lmas, hech kimsadan kaming bo'lmas, ota-onang hayot bo'lsa. Diling qorda, ko'zing kulsa, ey uying yashnab birga tursa, sendan baxtli odam yo'qdir, ota-onang hayot bo'lsa. Onaxon mana shu otajonimiz ham qalban biz bilan birga onaxon. Barcha mana shunday
quvonchli lahzalarda otalar haqida ko'proq she'rlar aytamiz, onalar haqida she'rlar ko'proq aytamiz. Bilasizmi nima? Siz mana shunday mehrli ekansiz, biz juda xursandmiz ona. Ba'zi bir farzandlar bor ona. Oilasidan bor yo'q bir necha chaqirib o'choy soladi. Lekin ota-onasini xavotir xabar olmaydi. Lekin sizni farzandlaringiz shuncha kilometrlab chaqirib, olisda musofirlik qilib, onajonini yoddan chiqarmoqda. Ilohim, Alloh ruhiga sizni tursin. Qalbim qolsa bir guldan ham, guldan ham. Qolar bo'lsa bir kun axir fildan ham. Agar bir zot yig'lasa chir jildan ham. Onam yig'lar, onam yig'lar, onam. Qolar bo'lsa qo'limdagi tor dunyo. Uch kun o'tmay o'tgan edim, istiyor dunyo. Yer ko'kni titratib, zor zor dunyo. Onam yig'lar, onam yig'lar, onam. Bunday kulib yurmasmidi o'g'lim deb. Qora ko'nglim to'lmasmidi o'g'lim deb. Onam bo'lsa bo'lmasmidi o'g'lim deb. Onam yig'lar, onam yig'lar, onam. Tonar bo'lsa qo'limdagi tor dunyo. Uch kun o'tmay o'tgan edim, istiyor dunyo. Yer ko'kni titratib, zor zor dunyo. Onam yig'lar, onam yig'lar, onam. Eng chiroyli reaksiyangizlar mana shu farzandlaringiz nomidan. Qani edi onam? Qani edi tabiat qo'lidan kelsa? Abadiy yetolsa sening umringda. Roziman onajon, iloji bo'lsa senga qo'shib bersa mening umrimda. Zafta kamni nomlardan, Iskandar kamni, Otabek kamni nomlardan bu. Qani edi tabiat qo'lidan kelsa abadiy yetolsa sening umringda. Roziman onajon, iloji bo'lsa senga qo'shib bersa mening umrimda. Bir kechalik Allohning hurmati uchun 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam. Ko'chirsam qalbingga qalbimni kuchim. Qarzim uzilmasdan qolar shunda ham. Yo agar bo'lsaydim zo'r haykal tarosh, senga ayyaragimdan yasardim haykal. Garagar, garagar bo'lsaydim mohir bir naqqosh, sur'atingni chizardim berib ming sayfa. Qani edi? Qani edi tabiat qo'lidan kelsa? Abadiy etolsa sening umringni. Onajon, rozimiz iloji bo'lsa senga qo'shib bersa mening umrimni. Allohim yetkazganiga shukr, mana shu kunlarga bitta guldur asqasilarni chalib qo'yamiz. Mana shu musofirdagi akalarimiz aloqadami? Ay yangajon. Ko'rib turibman bitta bog'laysiz mana shu akajonlarimiz bilan. Chiroyli bir dil istaklarni eshitib qo'yamiz, reaksiyalarni ko'ramiz akajonlarimiz. Bugungi kunda sizlar juda ham intizorlik bilan kutgan mana shu insonlar. Onamni bir lahzalik quvonchini ko'rayin deb mana shuncha tashvishda. Bizimiz mana shunday farzandlarimizga ham Xudo xohlasa bir chiroyli farzandlardan mana shu ukajonlarimizdan qaytsin mana shunday mehr, mana shunday oqibat. Ona bu dunyo qaytar dunyo. Baribir qaytadi. Bu kim? Zohid aka bo'ladimi? Iskandar aka bo'ladimi? Assalomu alaykum. Otabek, yaxshimisiz? Gapiring. Assalomu alaykum. Shaftami yaxshimisiz sizlar bilan? Allohga shukr, akajon. Aka, biz mana yetib keldik. Onajoningizni xursand qilgan va shunday quvonchli lahzalarda ayamiz ham mana yonlarimizda. Biror narsa deying onajoningizga. Hammamiz eshitib turibmiz, qiziqib turibmiz, qani nima deb tabriklay ekan deyapti. Ichtila hayajon. Allohu akbar. Assalomu alaykum. O'zingizga yetkazdim. Taqdirlarim bo'lsin. Onajon, baxtimizga sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat ayangilsin. Bunaqa yoshlarni ko'pdan ko'pini ko'ring. Eng alaqa, eng yomon turlingiz tanishmay bo'lsa, onajon baxtingizga sog' bo'ling. Ilohim, sani ham Xudo o'z panohida asrasin. Aytganlaring o'zingga yo'ldosh bo'lsin. Aytganingizga. Otabekka, mana endi bizga aytamiz, onajonimiz yig'layapti-da. Ikki og'izgina shunda sizni nomingizda bir satrlarni qistirib o'tamiz. Ora gunohcha bo'lganlar yig'lamaganda, biydasi qotganlar yig'lamaganda, birovni yig'latib rohatlar qilib,
Günahga botganlar yig'lamaganda. O'zingiz aytgandek turib Mardona, siz nega yig'laysiz? Yig'lamang ona. Yig'lamang. Yig'lamang mana sen sotqay ko'z yosh. Sizni bitta qolas sochingizga dunyo arzimaydi, dunyo bag'ritish. Ey tirnoqga bag'ritib chiqmang ona. Siz nega yig'laysiz? Yig'lamang ona. Hech qachon yig'lamang. Yig'lamang faqat bitta quvonchdan yig'lang. Mana shunday damlarda baxtiyorlikdan yig'lang Allohim. Allohim yetkazsin xudo xolasa, kelinlaringizga ham, kelinlaringizdan qaytsa bu mehr qaytaradi albatta. Farzandlaringizga ham, nabiralaringizdan qaytsa. Aytadiku, o'zbegimning farzandidan solsin deydi. Allohim shunday bo'lsin. Biz asosiylar uchun qo'yamiz mana shu jonimizni umrlar bo'lmay bo'lsin Allohim. Bizlar mana shu darvozalarimizni bir chekkalab olamiz. Endigijon do'stimizdan iltimos qilamizda, onajonlarimiz mana shu barcha yaqinlarimizni chiroyli bir raqslarga chorlab qolamiz. Mana shu shukrli donlar xudo xohlasa 100 yoshlarida onajonimizni hoji to'ylarida kelib, mana shu yerda qismat qilib turishni bizga nasib aylasin ona. Alloh ham yuzlariga kiring. Kayfiyatiga bir 100% ko'tarib oldik-a. Onajonlarim mani yuziga quvonch to'ldi. Allohim muborak bo'lsin tavallud to'yimga. Keling, yaqin duo qiling. Opalarimizga men telefonlarni yig'ishtiramiz. Batafsil yuklanadi hammasi YouTube'da chiroyli tarzda ko'raveramiz. Yo'llarda turib, birinchi boshlab qaysi farzandingizni yaxshi ko'rasiz? Shu yangamni yaxshi ko'rsangiz kerak menimcha. To'rtlamchi telefonga qo'l ulashib olamiz-a, onajon. Chiroyli bir mayin musiqa bo'ltirsa, onajonimiz to'rtlarda farzandlarga, nabiralariga chiroyli tarzda ulashib oladi. Barcha yaqinlarga, qo'ni qo'shnilarga marhamat. Osmonimiz musaffor bo'lsin. Chorvamizni, dehqonchiligimizni barakasini bersin. Arzonchilik bor joyda totuvlik, tinchlik bo'lar. Shu ballarim uzoq safarda ekan, hamma safarda yurganlarni Allohim o'z panohida asrasin. Shularni qavatiga men ballarimni ham o'z ballarim ko'pchiligi safarda hammasini Allohim o'z panohida asrasin, topgan tutganiga baraka bersin, sog' salomat bo'lsin, insof taqdim, mehr oqibat bersin. Yana nima deyman, bular baxt kamolini ko'rishlik menga nasib qilsin. Men bu narsani rostini aytsam kutmagan edim, menga bu surpriz bo'ldi. Menga bo'lgan mehri, menga bo'lgan nima deydi oqibati uchun ballarimdan mingdan-ming yomg'ir, osmondan tushgan yomg'irlarni tomchisi qancha bo'lsa shuncha minnatdorman. Ballarimni baxt kamolini ko'rish menga nasib qilsin. Balalari baxtli odam uzoq yashaydi, alhamdulillah. Ko'pni asrasin, ko'pni qilotiga mana ballarimni asrasin, baxtini bersin, insofini, barakasini bersin. Kim nima niyatda yurgan bo'lsa, niyatiga yetsin. Ko'rgan, ko'rsatgan mehr oqibati uchun mingdan ming rahmat. Shu ballarimni ham shu narsalarni tilayman. Ballarim yuzga kirganda ham shu yonida yurishlik menga nasib qilsin.
Şu hamman xonadonida tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Tinchlik, xotirjamlik bor joyda baraka xayr bo'ladi, mehr oqibat bo'ladi. Ilohim, ballarim nima niyatda yurgan bo'lsa, niyatiga yetsin. Menga shu narsalarni ko'ribdi. Allohim ularga 100 barobar to'kib, sochib oqizdirib bersin ballaringa. Shu jumladan sizlarni ham kasb-qorlaringa Alloh baraka bersin. Safarlaringa xatar bo'lsin. Dunyo turguncha turinglar, xalq xizmatidan charchamanglar. Sog' bo'linglar. Bu yil shukurcha kunimizda yana ko'rishlik nasib qilsin. Ajabmas endi shunday kunni o'tkazib. Yani bu yaxshi niyatda, endi tog'day serasan qizay beradi deydi. Umra safarlariga borish nasib qilsin. Ballar niyat qilib turibdi. Endi men bu narsani bilmagan edim. Endi Xudo xolisa ularni niyat qilib turibdi. Shu borishlik nasib qilsin. Ballarimga ham shukrlarni tilayman. Ko'pga tilayman. Ko'pga ballarimga ham tilayman. Nima bo'lgan taqdirda ham ballarimni, qarindosh urug'larni, quda andalarimni sog' salomat bo'lsin, mehr oqibatimiz hammamizga abadiy bo'lsin. Hammamizga yaxshilikni tilayman. Ish qilib yerni nima deydi? Dunyomiz tinch bo'lsin. Ish qilib sog' bo'laylik. Hammamiz sizlarga ham tinchlikdan rozi bo'linglar. Sizlarga ham rahmat. Omin degin, omin bering xola. Amin. Oqibat bahay, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Ko'p nima niyatda yurgan bo'lsa, niyatiga yetsin. Shunaqa o'qiman, ballarim ham tinch, sog'-salomat bo'lsin. Allohim yaxshi kunlarda ko'rishtirishlik nasib qilsin. Shu bitta kenjatoy qolgan, shuni ham baxt kamolini ko'rishlik nasib qilsin. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Hammani uyida shunday xonadonda shunaqa yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Onajon, tabriklaymiz, vohid. O'tib ekamiz ko'rib turibdilar. Zohir akamiz ko'rib turibdilar va Iskandar akamiz ko'rib turibdilar. Onajonimiz bitta chiroyli tilak aytdi. Mana shu e'tibor bo'lganlar bo'lsa kerak, Xudo xolasa haj safarlarini nasib etsa 60 ga kirasiz bu yil. 60 yoshida haj safariga yo'llanmani olib kelish mana bizga nasib ro'z aylasi Xudo xolasa mana shu baxtlaringizga sherik bo'lish Alloh nasib qilsin. Mana shu o'ylaganlar faqat va faqat yaxshi damlarda kelaylik deganlar bitta yildan sizlarga jar qilamiz. Yuzlarga kiring mana.